Başka dinlerdeki ruhi nizamlar. İslam'da ruhi nizam qanday degan savolga cevap verişten avval, başka dinlerde bu meselege qanday qaralishini kıskaça eslab o'taylik. Ularda ruh bilan jasad doimo kelishalmay yuradi degan fikr bor. Shuning uchun ham ularning e'tiqodicha ruh bilan jasad yonma-yon turib taraqqiyotga erisha olmaydi. Jasad ruh uchun qamoqdir. Dunyo ishlari, uning lazzatlaridan bahramand bo'lish kishini ruhiy kishallab qo'yadigan yomon narsalardir. Shu fikr natijasida ular ruhiy yo'lni moddiy yo'ldan ajratishda moddiy narsani ustun qo'yganlar. Ruhni ustun qo'yganlar esa uni taraqqiy ettirish uchun turli yo'llarni axtarib, dunyoviy ishlardan chetda qolganlar. Ular ruhni rivojlantiraman deb jasadni qiynoqqa solganlar. O'zlariga badanni qiynovchi turli mashqlarni ixtiro qilganlar. Ba'zilari esa ovqat yeyishni qisqartirganlar. Boshqa birlari esa badanlarga og'ir bo'lsin deb temir zanjirlarni osib yurganlar. Hattoki mix ustida o'tiradigan yoki yotadiganlari ham bor. Xristian dini tarki dunyochilik dini bo'lib, jasadni qo'yib, e'tiborni faqat ruhga qaratgan.